Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Hürmetli ezab-ı naşirem, misafirdeki yurttaşlar. Bana bugünkü darvazamız inşallah Toshkent viloyatining Parkent tumaniga o'rnatildi. Bunun razmeri bo'yiga 360 ga bo'ldi, eniga 345 ga bo'ldi. Shtampovkali, kvadrat 500 ming so'mdan bo'ldi. Shunda 6 million 300 ming so'm bo'ldi. Materiallarni tanishtirib o'tadigan bo'lsak, listlari bir birlik listdan profillar 6 ga turlik. Mana bo'lib keldi. Stoykalar 8 ga 6 lik. Tog'a qalay bo'pti darvoza? Bo'ladi, yaxshi. Yaxshimi? Rahmat. Bo'ldi, salom. Bo'ladi, ko'rmas. Bo'ldi, rahmat ana. Mana sizlar orqa tomondan ko'rsatamiz. Mana orqalar juda cho'tki bo'ldi, bunda qolasa. Kimgaki shunday arzon shtampovkali darvozalar kerak bo'lsa, telefon qilaverasizlar, tayyorlab beraveramiz. Mana zamoklar ham har doimgidek, lekin zubr zamokdan qo'yib berdik. Mana listlari birlik. Qalindan bo'ldi inshaalloh. Yoqqan bo'lsa like bosasizlar, kommentariyga o'z fikrlaringizni qoldirishlaringizni so'raymiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Allohga omonat bo'linglar.